Xo'p, qadrli podpisчиклар, qadrli yurtdoshlar. Bugun 16-noyabr. Xo'p, men nima demoqchiman? Ya'ni Yevropada ishlab yurgan aka-ukalar, именно Polsha territoriyasida mendagi proyektlarda ishlayotganlar, boshqa proyektlarda ishlayotganlar, bu yil sabr qilib ishlaringizni almashtirmasdan, ya'ni eski ishxonalaringizda qolishga harakat qilinglar. Ish soat kamroqdir. Bu qishni kuni odatiy holat, ish tortiladi. Ish soatlar 12 soatliklar 10 soat, 8 soatgacha tushishi mumkin. Ya'ni vaqtinchalik bu. 1-2 oy, 3 oy bo'lishi mumkin. Sabr qilib ishlab turinglar. Ya'ni yangi yildan keyin xudo xolasa har bitta proyektda oylik 2 zlotdan 3 zlotgacha ko'tarilishi kerak. Hamma joyda shu gap so'z, xudo xolasa bo'ladi, shu amalga oshadi. Bu deganim, o'sha ishlaringizni yo'qotib qo'ymanglar, ishlab tursanglar, sabr qilib. O'sha yangi yildan keyin oylik maoshlaringiz baland bo'ladi, xudo xolasa. Ya'ni 20 zlotdan o'tgan odamlar 23 zlotdan, 24 zlotdan olishi mumkin oylikni. 22 zlotdan o'tganlar 25 zlotgacha oyligi oshishi mumkin. Shuni hisobga olinglar, bir qator aytib qo'yish meni vazifam, ya'ni bilmaganlar uchun. Bilganlar, xabari borlar o'zi shunga qarab xulosa qilaveradi. Bilmaganlar uchun ma'lumot, yangi yildan keyin oylik 20% gacha ko'tariladi deyishyapti. Bu bor narsa, shunchaki havodagi gap emas. Shunga qarab ishlaringizni almashtirmay turganlaring yaxshi. Ya'ni 1 oy, yarim oy sabr qilib tursanglar, yangi yilgacha ishlasanglar, yangi yildan keyin o'sha oylik maoshi ko'tarilgandan keyin normalniy stavka bo'ladi. Ya'ni 1000 dollar olayotgan odam 1200 dollargacha ko'tariladi. 1200 dollar olayotgan odam 1300, 1400, 1,5 minggacha oyligini olishi mumkin. Ma'lumotlarni yetkazib qo'yamiz, bitta like bosib qo'yamiz, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Kerakli maslahatlarni qo'ldan kelguncha yangiliklarni aytib turishga men harakat qilaman. Sog'-salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Musofirda yurganlar charchamanglar, tinch bo'linglar. Telefon raqam +48 bilan 507 793 333. Yaxshiliklar ko'rishni nasib qilsin. Salomat bo'linglar.